X Doniyor ukamiz. Uzoqqa borib yuradi aka. X Doniyorning kanaliga like bosib, podpisiya qilinglar. Rahmat aka, rahmat. Podpischilar 80 mingga yetib qoldi. 80 mingga yetib qoldi, rahmat aka. Uzoqqa borgan podpisiya qilib qo'yingizlar, men videoni ostiga qoldirib qo'yaman sulkasini. Rahmat aka. Assalomu alaykum, hurmatli mekendoshlar, tug'anlar. Bugun 23-oktyabr Jalobod shahrida O'rus bozor baraxolka yarmarkani bog'larini bilganda keldik, tug'anlar. Sizlar videomizga oldindan like knopkani ayovay bosib o'tib ketingizlar. Kanalga xatal olganlar, kanalımıza xatal qo'ysanlar, shunday sondan taq ma'lumotlarni birinchilardan ko'rib ketasinglar inshaalloh. Uka bekiling. Taq bu yoqdan boshlaylik, saptardi bog'lar. Qanchadan bo'ladi? 200 so'm. Bu qanday? Zarang. Ha? Taq, жаңғақ бар u? Жаңғақ жоқ. Жоқ, жаңғақ. Zaranglar бар. Zarang бар. 200 so'm. 150 so'm bular. Bular 150'den, bular ne? Buna kichkintoy 100 so'm. Bular ham zarang. Bular ham zarang bu. Razmeri bo'yicha, chista. Shu, taq, buni lopatalar qancha o'tadi жаңғалар uka? 300 so'm, 250 so'm. Savkoviy? Savkoylar shunday. No, yo'q, savoklar. Savoklar 100 so'mdan boshlab 200 so'm. 100 so'mdan boshlab, bular 200 so'mga chayin ekan. Taq, pila жаңғыз. 350 so'm original 350 so'm ekan tuğanlar. Bunu sırası qo'ldanadi. Buni chapqa qancha? 150 so'm ha? Beşlikchi? 450. 450 so'm beşlik, tak. Dayar baltalar bor ekan ha, жаңы. Qanchadan uka? 1200 so'm. Balta surab yozdinglar, mana жаңыларын tartam hozir. Tak, buni mol qashta güç qancha? 120 so'm. Tak, dag'i ne? Tesha. Teshalar qancha bo'ladi? Originali, arzoni. 350 dan, жақсы teshalar 800 so'm, 1000 so'mgacha. Огород tesha 350, bunday 1000 so'mgacha, ha? Yaxshi tesha, usta tesha. Tak. Uqtiymo so'ndan kammi? Qancha so'm? 400 so'm. Va, shax maydalagan, ha? Go'shka ham jaraydi, arqasi. Go'shka ham jaraydi. Go'shka ham jarayotgan tuğanlar. 400 so'm yaxshi. Tak, buningizchi? 450 so'm. Tak, bog'lari sonun. Tak, qaychilar 200 so'm. Tak, jiptaringiz bor, ha? Ba, chiqarib ulgu. Jip qanday bo'ladi? Metri. 20 so'mdan boshlanadi aka. 20 dan metri. 60 so'm, 80 so'mgacha ham bor. 60-80. Buni ham sizniki, bor jo'g'i. Tak, taralarimiz qancha bo'ladi cho'ngdir? 1300 so'mdan. 1300. 2 qop, ha? 1300 so'm. Tak, cho'ngrog'i bor-ku? Bundan cho'ngi yo'q, azayın. Bundan cho'ngi yo'q. Tak, buni jalang shu bolaga qarashdi, tuğanlar. Men hozir nomer telefonini qoldirib qo'yim. Mana tunuka bo'yicha da chalib, buni zakazga ham qilib berasiz? Yo'q, biz tayyor. Ha, tayyorlab kelasiz. Tak, aytaring nomeringizni. 0557 0557 16 16 0106. Mana jalang shu bolaga qarashdi. Uni magazinda shu bolalarni chalib, inshaalloh söylashib, qanday narsa kerak? WhatsApp ham bor-a, shu nomer. Suratlarini ko'rsatib, söylashib olib ketasizlar. Mayli uka. Buni sizniki qancha so'm? 3000 so'm. 3000 so'm жаңа, bular. Bundağı so'ragan ko'pdi. Pechkanchi. 3000 so'm. Mana. Tuğanlar 3000 so'mdan sotadigan. Qo'sh pechka so'raganlar o'ta yozdi men kommentariyaga. Tuğanlar shu nomerga chalib, qo'sh pechkanda topib berasiz. Bor, ha? Bo'ldi. Mayli, rahmat. Shunday ma'lumot bilan boshladik tuğanlar. Bu qanday tushunsa bo'ladi buni? Tushunmay o'taman. Ne, siz o'rtaga chiqib olib sotasiz. Assalomu alaykum. Ishtiraq, davay, bozor kommet. Ukam, Daniel ukam. Ne deysiz? Buni uka bitdi der, mana tartaver ukam. Ko'rsatib qo'yib podarka. Men sana podarka ko'rsatib qo'yaman. Mana podarka berib o'tadi tuğan. Rahmat. Подписчиктер podarka bersin. Men boya alinaqa специальный bir kladovka qilib qo'yim, подписчиктер podarkasini to'play turgan. Tak, rahmat, podarkadan boshladik. Tak, trikongiz qarang, mana odamlar ishlayotganlar ham olib 300 so'mdan bundan. 300 so'mdan. Original tirkolar. Mo qalin ekan u, buni 300 so'm tuğanlar. Adidas. Buni ne deb chastdir o'qishi? Versace Sport. Qalin shtab. Zimniy. Zimniy chiqmachosi men. Yeshidan tava olmaydi. Tak, bu bardig'i 300 dan. Kichkinakaylar. Samash bardig'i bambuk. Ha, bardig'i 300 mi sizda? 300, mana bambuk.
Bambuk. Marka ana get kalanam ko'rsatib qo'y. Bu baya teplый штаны. Topli, tishsiz. Nachosi var. O'sha jens muska ketaveradi. Universal bular. Количество бар, ko'rasizlar. ham bor. Bunda paypog'i ham bor, paypog'i bor. Paypog'i jo'g'i da bor. Maktabga kiygan Maktabga batat, maktabga baldarga ishlarmi? Sumka chigim bilan. Mana ishga kiyatdan bo'lsa kosmetika solinadi. maşallah. Tak, nomerni ayting-da, bu bola Qirg'iziston bo'yicha любой shaharga dostavka qilib bergani qo'l jetadi. Shunda aytasinglar, paketga solib, taksiga solib, любой jeringizga jetkirib beradi. Xudo xolasa. Ayting nomeringizni. WhatsApp nomerni aytavering, ha. WhatsAppdan chalishadi. O, bemalol. Oldu ondan aka. WhatsApp nomerini aytamiz. Tak, WhatsApp nomer 550 50 55 33. Ha, triko bo'yicha chalib, Ulug' xotin. Ulug'bek, rahmat Ulug'bek aka. Podarka uchun rahmat. Shunday so'nin rahmat aka. Podarka ham qilib qo'yishdi menga. Yaxshi. Bu ballarni tartdim. O'tgangi video deve jo'neli aytib qo'y deysinglar. O'tgangi video devesem, o'tgangi videolarni ko'rib o'ysinglar-da. O'shaga o'tgangi videolarni ag'ı tartib, kirib ko'rib qo'yingizlar. No hit bo'layotgan kraskani kechagi videoga qo'ydim. 100 so'mdan. No bu laki. Pometalo avtomobilniy kraskalar. Bu lakidagi bor отдельно. И har bir turda tsvetleri bor. Buni qaradan tartib, ko'k, ziloniy, sarı, aqda o'zi 3 turi bor ekan. Oppoq, bunday oq bor, boshqacha oq, seri. 100 so'mdan kraska sotadi balonchik ballar. Adresni dag'i bir joy aytib o'tib ketayin. Avtobeket. Avtobeketni janida joylashgan. Mana avtobeketdan shunday o'tsanglar, savun ballar sotadi. O'shanda bul joqqa O'rus bozor, bul joqqa O'rus bozor. Mana 5 tugi 100 so'm ko'ratasizlar, 5 tugi. Mana men podarka qilgan futbolka. Tak, bunisi 3 100 so'm. Tuğanlar Haberlik. 3 100 so'm. Ha bu Faberlikniki bu sizda? Qancha so'mdan? 180. 180 Faberlik. Onlar şampun. Şampunlar qanchadan? 180. 180. Polniy 180 ha, Faberlikniki. Mana 180 so'mdan tuğanlar. 180. Voy, maşallah. Tak, sabun 20 so'm ekan bular, to'g'rimi? Şampun haberlik gibi. 20 so'm. Sonun tak. İyi aynası 100 so'm tuğanlar. 900 gramı 100 so'mdan. Ayna dağı şu yerden alır, etsenger bo'lot. Sonun tuğanlar. Tak, tuğanlar O'rus bozorida mine yo'q. Var yo'q bor ekan. Qancha so'mdan? 1000 Qaysi biri 1000, qaysi biri 1,5? S kamerой. Buna. Ova. 1,5 Tak. S kamerой. 1000 so'm ha? 1000 so'm. Tak, kamerasi 1,5 so'm ekan. Kamerasi yaxshilay tartadi. Yaxshilay tartadi. Tak, bunisi 1000 so'm ekan tuğanlar. Telefonga через Wi-Fi. 1000 so'm tuğanlar bez Wi-Fi. Tak, pultlari bu yoqda ekan. Tak, bu cho'ngi professionalnisi qancha so'm? 4000 so'm. Tak, tuğanlar. Aha. Mana. 4000 so'm. 3 öyle var o, dağı var o sizde. 3 öyle var ha. Tak, 3 öyle var ekan. 4000 so'm. Shunday. Kvadrokopter. Tak. Video kamera var ekan da. Nomeringizni ayting aka, satmasangiz chalib. 998 58 58 88. O'sha nomerga baylanishib, dastavkasi bo'lsa so'rab, qanday qilib olamiz deb olib ketsangiz bo'ladi, tuğanlar. Rahmat aka. Sonun tuğanlar. Endi o'sha bozor o tasbuqa bor. Tak, tuğanlar gilem so'raganlarga hozir gilemlerni tartib qo'yim. Tak, kichinakaydan tartayın. Qancha so'm aka? Kichinaga qancha ava? Kichina qancha? 800. Tak, cho'ngi. Peki. Cho'ng 3,5 gap bor. 3,5 ming kemi var. Razmeri qanday bu 3,5 ming kemi var? 4 ga 3,5. 4 ga 3,5. Noningiz qancha razmeri? 3 ga 2 qancha so'm bu? 2000 so'm. Tak. 4 var ha, 3. Bu qarabalta ekan-da. O qarabalta ekan. 3 teng qarabalta. Tak, nomer telefonlaringizni berib qo'yingizlar endi. Qalin. Ona o. Ha, bu yoqda. Jo aka, ayam. Bu qarabalta emas kerak.
Короче, Rossiyanlik ekan o. Tak, nomeringizni aytayring aka. Qaysi nomerni qoldirib qo'yilib? Mana sizniki-da taksi. Qancha so'mdan? 500 dan ishlaydi. 500 so'mdan. Bermasa ham jannat bor kabelda. Ha, подключение qilsa ishlaydi. Tunda jannat. Sonu. Tak, aytayring nomeringizni. 221 221 80 60 66. 80 60 66. O'sha nomerga baylanishib, mana gilam bo'yicha chalang ma'lumotni olsa bo'ladi. Rahmat aka. Rahmat. Tak, tuğanlar sonuna. Tak, bu yoqda ko'rdinglar, oldingi videoga qo'ydim. Инструментер, на бушный туганlar, подзапчасть, аявай ko'p. Nam neni faras. Sonun bugün aявай adam ko'p bo'ladi tuganlar. Bozorda adam ko'p, na bir ko'rsatib qo'yayım sizlarga. To'la. Subota воскресенье günü Jalobod shahrida avtobeketni janida joylashgan sentrdeli To'q bozordan avtobeketni janidan kelib O'rus bozorimizni ko'rib ketsangiz bo'ladi. Qo'llab turingizlar, videolarimiz rekomendatsiyaga tushish uchun like bosib, kommentariya yozib, gruppalarga tarqatib qo'yingizlar videolarimiz. Ha Damir. Çuxullar tuğanlar 10 so'm, 15 so'm. Любой telefoningizga olib kelib çuxul izlab topib ketsangiz bo'ladi. Arzon qolar. Planshetlarga bor ekan. Doniyor ukamiz. Sizga bor jirati aka. Doniyorni kanaliga like bosib, podpisiya qilinglar. Rahmat aka, rahmat. Podpischilar 80 mingga yetib qoldi. 80 mingga yetib qoldi, rahmat aka. Sizga borga ham podpisiya qilib qo'yingizlar, men videoni ostiga qoldirib qo'yaman ссылкасын. Rahmat aka. Tak, shunday. O'rus bozorida bir emas, ko'p bloger tarqatganda. Tak, neler bor. Eje, жаңылыктар жоқпы мага тартқан? Сапожка соны екен. Женский. Кожа екен. Қанша сом? 1000 сом? Кожа. Соның 1000 сом. Куртка қанша кожаный еже? Aytering eме, sizni tortpay tomgu. Aytishim qarayapsizmi? Aytpay tortpasi. Mayli aka. Qalpoqda qanchadan aka? 50 so'mdan. Nom ne o'zi? Zaytun sog'inmi? Qancha so'mdan? 50 so'mdan. Barzan. 50 so'mdan savunlar bor ekan. Shunday to'g'anlar. Tak, to'g'anlar ko'p yozganinglarga bu yerda sut mashina separatorni bog'larini bilib berayin deb avamga keldim. Bu avam remont qiladi. Türk mashina, süt mashina, benzapila bo'yicha remont va полный instrument remontlar. Janglari bor sizda sotuvga. Qancha so'm o'sha shundan boshlaylik? 5000, 6000 so'm. 5000, 6000 so'mdan, benzapilalar. Buna jangilaridagi bor tuğanlar çalıp, jangisini süylöşüp, suratlarini jo'natib beradi. Bushni benzapila kerak bo'lsa da, ili benzapilani o'ngdosh kerak bo'lsa da, avomga kelamiz. Zapchastlar. Mana. İşxana tartib qo'ying da. Benzapila, любой instrument o'nglaysa. Var. Tak, süt mashinaga kelsak, buni qancha so'm? 5000 so'm turadi. 5000 so'm, ha? Jalan komplekti bor. Komplekt qilib beraman. Ha, komplekt qilib beradi ekan. Tak, bunisi qancha so'm?
4,5 ming so'm. 4,5 ming so'm. Buldagi komplekti bor. Canısı 6,5 ming so'm turadilar. 6,5 ming canısı. Tak, buni kichinakelar? Bari sovetskiy, anaqi hozirgi samvestiy bo'lib endi hozirgi. Bular sovetskiylar. Bunlar sovetskiy bunlar. Buni eko sovetskiylar. Dag'i bor onasida ko'p. Aha. Tak, sovetskiyingiz 6 ming so'm. Berkilar 5 ming so'mda bushnilar. Sonun. Tak, buna Çalan anaqa zapchastlari bari bor ekan. Remont bo'yicha buni Tarazında remont qilayotgan avam, shurupoyortlarda remont qilayotgan. Qilyapsizmi shurupoyort? Bezak süt mashina, bezak kasilka qiladi. Kasilkada qilasiz. Tak, ava nomeringizni ayting. Tak, diktovat qilib qo'ying-da. 78 bilan 778 61 89 56. O'sha nomerga baylanishib, WhatsApp ham bor-a? WhatsApp var Megakom'da aytib qo'ying. Megakom'da ayting. 51 bilan Aha. 75 0025. O'sha nomerda WhatsApp ham bor. Chalib. Yo'q, birosida bor, birosida. Birosida WhatsApp bor ekan, chalib, suratlarini so'raysizlar. Baya zapchastlari, jan zapchastlar ekan-da. Endi tartib qo'yma buni. Ketdim, mana keldim. Tak, bu poyez yo'l, O'rus bozori tug'anlar. O'tin bozorning o'rtasida. O'tin bozorining o'rtasida mana cho'ng viviska turadi. Sut mashina, benzapila, benzokasilkalarni bor yo'g'ini o'ngdoy bo'z deb. O'sha ekonomerga baylanishib, avommen suylashib olib ketsanglar bo'ladi tug'anlar. Shunday yaxshi ma'lumot sizlarga so'raganlarga. Tug'anlar buna O'rus bozoriga baliq chiqib qoldi. Tak, bağlarını aytib beringmi menga? Qancha so'm? 250 so'm. 250 so'm. 300 so'm. 300 so'm. Ko'lamini qarabda. Bular qanchadan? 350 so'm. 350 so'm. Atlari qanday bu? Qanday baliq? Somik var 500 so'mdan. Tastalop somik 500 a? Vobla 25 so'm. Vobla 25 dan. 250 300 350 kecha. Razmerini qarab, ha? Sonunda, buni yaxshi ko'rgan odam ko'pdi. Ayting nomeringizni, buni o'zi jalotda. 555 bilan 85 44 04. 85 44 04. Optimga ham söylese bo'ladi, ha? Bo'ladi. Tug'anlar? 250 300 350. Tak, tug'anlar, mebelda, mebel akam po traditsiya mebel basini qoldirib qo'y. Nonimiz qancha so'm aka? 12 ming. 12 ming so'm. 12 ming so'm. Mebeldan o'zi shula qolibdi-a? Ketdik, sirtqa chiqamiz. Yo'q, gaz sizga? Ani so'rashgan, yozganlar ko'p bo'ldi, tamam-a? Kelingda shuni aytib bering. Ne ishi bor, ne ishi yo'q? Ishi yo'q bu yer. Yo'q buniki. Dokumentda bitta rishatka olsa bo'ldi. Bular hamma normal ishlaydi. Hamma ishlaydi. Konkretno. O'sha 3 ko'zli gazni tartib qo'ydi aniyar deb so'rashdi, tamam, mendanchi. Mana tug'anlar 3 ko'zli gaz bas qancha so'm? 2,5 ming. 2,5 ming so'm. Daha kelishsak bo'ladi. Bo'ldi. Tak. Divan двухспальный bor ekan. Divan bor. Ne deydi bu divan? Ne deydi? Двухспальный Yo'q, divan. basini ne deydi? Kravati-da. Basini ne deydi? Basi 6 ming. 6 ming so'm, matras bor yo'q. Matraslar bilan. Komplet. Adyal bor. Adyal отдельно qancha so'm? Adyallar 1000 so'mda. Ha, bormi sizda? Ha, ko'plar bor-da. Adyal 1000 so'm. Lekin Kreslo 6 ming so'm. Komplekt. komplekt 6 ming. Komplekt 6 ming so'm. Yaxshi. Tak, xodunok, kolyaskalar qancha bo'ladi? Xodunok 400 so'mda. 400 so'm. Kolyaskalar? Kolyaskalar 4 ming, 3 ming. Hamma 4 ming so'mmi? 4 ming. No 3 ming so'm, ha? Tak, kichkinakay divanlar o'zimi? Kravatka bor ekan. 2,5 ming. 2,5 ming Ana so'm. 3 ming. Bu 3 ming so'm. Mana 1,5 ming. 1,5 ming so'm. İşte Tak, eshiklar o'zi qancha o'tadi? O kichkinakay televizor o'zi qancha? televizor 1,5 ming. Eshiklarchi? Eshiklar 3 ming, 4 ming. 3 ming, 4 ming, tak, manej Manej 2 ming devatan kami bor. 2 ming so'm kim bor? Tak, televizor Televizorlar 1,5 ming. 1,5 ming. Aslında pastavkası Astidagi 1200. 1200 so'm. Stol var 1,5 ming devatan mana. 1,5 ming so'm. Tak, no ekosi birda ekan, ha? 2 ming. 2 ming so'mdan. Bir makine al. И обязательно aka bunun bas tushdi. Az ko'tarildi da bu. Ey, qimmatda o'rgatgan bu bola. Ko'tarilib ketdi. Qancha deb oldingiz mayli aka? 130 ming. 130 ming so'm, ha? 5 mingle ko'tardim bunu. 5 ming qimmatlabdi, 130 ga berem deb qarmab turadi. Nomer telefonini ayting-da, nomeringizni ayting. 0555 0555 60 60 53 53 42. 42. Diska qancha? 1000 so'mdan bo'ladi. 1000 so'mdanmi? Shtuka 1000 so'm avomniki. Yaxshi, nechi bu?
14. O, baya fit jazz oşoğa düşetken da. Fit jazz. Şöyle. No, Carlos oşolarga da emi? Tak, nomeringizni qoldirib qo'ying siz. Ha? Nomeringizni qoldirib qo'ying. Çalışat, может, sat. Nomuru yok, telefon yok. Telefonu yo'q. Mayli shu akani oldiga kelsangiz bo'ladi. Bo'ladi tabii. Bo'ladi. Mana qarmab, tarttirib qochdim men. Mana rahmat aka. Gaz plitalarda mana bu arada gaz plitalarda Zapchas u. Bu zapchaska teng kerak bo'lsa, zapchas kerak bo'lsa kelarsiz. Öyle işteyit hammasi, просто üstüne koyup işteyit polностью. Bularni ham suylashda bo'ladi, короче. Bo'ladi. Mana tug'anlar nomerini qoldirib qo'ydim. Suylashib olib ketarasiz inshaalloh. Tak, kiyimler tug'anlar, kiyimleri tartib qo'ying. Жаңы kiyimler ekan. Qanchadan eje triko? 350 250. Tak, cho'ngdordiki? Cho'ngdordi 350. Tak, jenskiylarga kelsak, yoshlardiki Cho'ngdor 200, ona 150 dan. cho'ngdor 200, 150 dan kichkinakaylar ekan. Tak, soni bundan qarang. Bu detskiy sizga uni hozir borib kelamiz. Tak, kiyimlerni ko'rding mana arzon. Жаңы juring o'taylik uchun bu yoqda ishtakangiz yo'q ekan ham o'zi. Hozir nimalar bor-da. Qaysi ko'rsatingchi? Mana Soyuzning pechkasi bor. Ha, bu pechka bu. O, Uх ты, qanchasi ishlaydi, ha? spiral bu jo'nakay. Spiralga guysa, libo odam almashtirib oladi. Ha. Hozir 1,5 ming so'm bas pechka. Tifal, o. Tifal chaynik 1200, qanchalik menga beraman. Mingga berayotganda, yaxshi ishlaydi, ha? Ma detskiy invalidga qancha? 500 rupiya ishlaydi. Uzoqlari yo'q. 500 rupiya 500 so'm. Ha, bu o'zi ishlaydi. O, detskiy 2000. 2000 so'm detskiy invalidga bor ekan tug'anda. Duxovka. Duxovka usti pechkasi men. Üstü pechkasi meni o'kotang ishlaydi, ichi ishlaydi, polni bo'ladi. Tak, Bolg'oni chang'alab, grazligi shu. tak. Chiska olib qo'yib qo'yib bo'ldi. Bosi 3000. 3000 so'm. 3000 so'm duxovka bor ekan. Yana detskiy 3000 nimada. To'shak. Ha, isita turgan to'shakmi shu? Ha, cho'pli polga o'xshash. To'pli polga o'xshagan to'shak. Bosi 1000 so'm. 1000 so'm. Bishlaydi bor joyi 1000 so'm ekan ko'rpimda, to'g'rimi? Detskiy. 1000 so'm ekan, yaxshi. Tak, detskiyni ko'rsatasizmi, juningchi? Bu nima olib chiqdingiz? Ruh yarsin krat, Moskvadan kelgan. Krovat sotiladi, detskiy manej. Rossiyaniki bu? Rossiyaniki. Hozir qarag'ay ko'rdingmi? Ha, qarag'ay ko'rinib turadi. Bosi 7000. 7000 so'm. Uni xo'sh, bunaqa javlat, litsenziyasi qo'yiladi. 7000 so'm komplekt mana o'sha duh yarusni ekanda. Buning ichidagi отдельно bu detskiy. Detskiy manej. Manejka. Detskiy manej bu komplekt nechi. Mana zbor içinde pol zbor. Ha, komplekti bor. Короче, top qo'yish kerak. O, javusi var canag'day. Ha, ustunlari bor. Ustunlari bor, polli bor. Nech pul bu detskiy? Üstü ulanadi bu, da buyuk bo'ladi bu. Aha. Buni 3000 dotam ketish beradi. 3000 so'm yaxshi. 2,5 ming. Tak, ketdik, nomeringizni yozamiz hozir. Tak, aytaylik-chi siz nomeringizni. Akamga chalib o'sha detskiylarini ko'rsatganlarini jalam. Olib ketsingiz bo'layotganchi. Detskiy var, нормальный. Kachitosi yaxshi, pushi qalin. Bu nimada Lalafoda internetda 2,5-2700 Aha. Men arzon berdim, 1200 sotachak. 1200 so'm buna ne sidelka deb qo'yadi-mi bu? Tamoq yey turgan yosh bola. Tamoq beradi detskiy. 1000 so'mga yaxshi-da. Bu jatat, universal любой положение счет, но jatat tak qo'ysa da bo'ladi. Reminderi bor. Narsasi bor. Sonini ayting nomeringizni aka. Masmal qo'ysa da 0505 56 25 45 46. Tak, yaxshi. Hayratdan aytqoch turamiz qoldik shu 0556 25 45 46. O'sha nomerga baylansanglar, WhatsApp'lari bor. Suylashib qanday qilib olib ketishdi. So'rayverasinglar, buni so'nunken qancha so'm? 450 so'mdan. 450 so'm, o'sha chiroyli ekan. 600 sotam bozorning ichida. Ha, 450 yaxshi. Men balam qolib turgan ekanda. Kelameji. Rahmat. Na. Rahmat sizlarga, ketdim men. Xadunok qancha? 1,5. Ta, 4,5 ha? 4,5 mingga bunday xadunok bor ekan, jangi. Buna pechkalaringiz qanchadan kichkina keladi? 1000 so'mdan, ha? 1000 so'mdan. Ta, kalaska? Kalaska o'z qanchasi? 2000 so'm kalaska, so'nin. A kachelka? 5000 ha?
5000 so'mga chek. Rahmat. Shunday buyumlar bag'alar ekan. Ece to'shagingiz qancha so'm? 1,5 ming so'm. Shtugas. 3 shtuk bor ekan sizda. 1,5 ming ko'rpi. 1,5 ming so'm. Yaxshi bor. Ha, ko'rpa to'shaklar da bor. To'g'anlar. Chachiqlar, mana qarab qo'ying. Pastel video izlep kelsenger daha bo'ladi to'g'anlar. Tak to'g'anlar, bu жақта da bir moloko aparat bor ekan, separator. 4000 so'm. İşleyit bor jo'g'a. Qo'ldan polning поставил, işte союздuk ekan. Tak nomer telefonunuzni ayting. Boshida aytib qo'ying, men qolgan tartib qo'yay. Hozir men mana nomeri separator bo'yicha o'sha chalasiz. Qolgan buyumlarni sartib qo'yaman. Mana men kommentariyada o'qiganlar bo'ldi, vanna so'ragan. Chugun ekan. Qancha so'm? 8000. 8000 so'm buna chugun vanna bor ekan. Tak bu жақта avtomat, pol avtomat. 4000. 4000 so'm, ha? Kolonkalar eko. 6000 parası. Parası 6000, ha? Sovetskiy kolonka 6000 so'm parası. Дальше buna uгологуз qancha? Ne buna şkaf? 9000, narxı 4000. Buna 4000 kichineki. Narxı 9000. 5000. Buna 5000 so'm. Buna mebellerini da tartib qo'ydim. Tak, cho'ng-cho'ng buyumlar shu ekan. Sanduq bor ekan. Sanduq qancha? 1,5 ming so'm. To'g'anlar dag'i bir jolu nomerini qoldirib qo'yatam. Shu barcha buyum bo'yicha chalib. Na gaz balonlarini ko'rsangiz bo'ladi. 2,5 ming so'm tayyor. 4000 so'm tayyor. Bu tayyor уже. Barcha qo'yilgan gaz balonlar to'g'anlar. Bu yoqda meshtalar ko'p ekan-da. Meshta qancha bo'lyapti? 1300 so'mdan, ha? Sonun. Ana baya duxovkalar qancha o'tadi? O, duxovkalar. Duxovkalar 1,5 ming. Pechkalarimiz? Pechkasi menen aldilar. 1,5 ming. Sonun ekan endi. Pechkasi ham bor ekan. Tak, batareykalar qanchadan? Kichinekay, cho'ngi? Batareykalar. Hem narxisi 2000, buna 1,5 ming, buna 2000. Buna cho'ngi 2000 so'm. Ventilatori var. Ventilator dağı bor ekan. Yaxshi, sonun. Nomeringizni qoldirib qo'yaymi internetga, keragi yo'q. Aytavering, men qoldirib qo'yam. Çalışıp alıp ketishadi satpaganingiz. 773 773 to'g'anlar. 42 67 55. O'sha nomerga baylanishib, bundan mechtalari bor ekan, kichinalar. Jalang buyumlarini tartib qo'yam to'g'anlar, chalib, qanday olib ketsek bo'ladi deb olib ketsangiz bo'ladi. Rahmat aka. Ma divan sizniki emas? Divanlar sizniki emas? Narjoq. Divanlari bor ekan. Buni oyoq kuchli ishlaydi, men ko'rganim bo'lsa. Qip-qizil olib. Kresloslar. Ayting. Divan bunimi? Ha. 2,5 ming so'm. 2,5 ming so'm. 2,5 ming voltlik ekan. Istish avtomatlamasi yaxshi ishlaydi. Sonra buna kreslari qancha deb o'tasiz? Kresladan 2000 kamdan bor. Eko 2000 so'm. Tak, divan 2000 den. O adashpaqlar 2000 den. 4,5 ming kam bor. 4,5 ming bu уже matrasi menen ekan-da. Kecha bir sotildi. Tak, narxiniz-chi kreslamiz? 4,5 mingga oxir beramiz. 4,5 ming. Tak, ikki stulungiz bor ekan bu yerda. Moshni stul. 1,5 ming so'm. Yugoslav, mana klipda kerak. Bu жаңы коробкаларымен. Не, бушный, но с коробками. HP ба ксерокопия. Принтер ксерокопия, а? İşteydi. İşteydi ekan, biroq ikkita nimasilar yo'q. Hali siyodani yo'q ekan. Ha, siyo qo'yib qo'yish kerak ba, yoza turgan. Bu safsanga so'mmi? Yo'q, yangi o'sha Rossiyadan kelgan ekan. Tak, bahası qancha? Bahası qiziqda. Bani 6000 so'm deb qo'yibmiz. Meni kammi bor? Ha, kam bor. 6000 so'm. Sonun tak dağımdeniz var bugün. Şulev bugün? Bugün büyümünüz şulev. Televizorlar var ekan ona. Tak nomeri de aytib qo'ying. Ayting ham nomeringizni. 554 554 01 07 61. O'sha avamga chalib, dastavkasi bo'lsa, suylashib olib ketaverasinglar.
İşten boş olsa öz jönötüben beret. Haydi rahmat aba. Tak kettik. Peşkalarda bilip bereyim ha. Bugün soğuk baştaldı. Tak. Kim bu yakta? Başa da здравствуйте. Aha. Şıkkar. Şıkkar. O güptör var eken bu жерде. Сварка аппараты. Мыналары қанша сом екен? Пушкасы. Пушка. Ескесін іші тартып қойған. Мына чоң гилем бар екен. Гилем ме сен? Гилем ма бұл? Палас па? Дорожка гилем, а? Қанша сом бағасы? 3,5 мың. Метр қанша сом? 5,5-6 метр. 3,5 мың сом деп отат екен. Соның екен. Жақсы екен. Қалың екен о. Так, сонун гилем бар екен. Дагым нелеріңіз бар еже. Гүлдөр қаншадан болды? Еже сіз бір четтен айтып берем. Мына қанша? 500 сом. Бұл аты қандай бұл гүл? Аял киштер өзі біле көрсі. Так, оның қанша сом? 300 сом. Нарқы? О, чоңдорду айтың. Ең қымбат. 400 сом. Нарқы ем 400. 500 сом. Мына доллары бар екен. Доллар қанша? 500. Қашып кетпе? Қашып кетпе? Хан бетімді артпайыз да бәбір ау. Кімдігіні қақтан біледі? Тиктокшы. Так, рахмат еже. Гилем шөттен ап кетсін, номерден беруейіз. Мәлі. Хоп. Кеттік көріңіз. Кәсім. Комментария жазып қойыңыздар, дағы қандай бұйымдар тартып қойайын. Шумен видеоңызды аяқтайлық. 23 октябрь Жалал-Абад шаарында Орус базары видеосы болды оғандар. Сіздер қолдап, лайкты басып, каналымызға қаталып қойсаңар, шындай сонун так маалыматтарды биринчилерден көрүп каласыңар. Иншалла.